Bismillahirrahmanirrahim. İt ve akışlık doğrusu da şeriatımızı ahkamlarına itibar verildiğin olsak, behuda, bekardan bekar, hiç kendi zaruratsız it ve akışlık şeriatımızda mankılıngan bu. Uşağı kırgan savablık işten, künüge savabı ketip duruşlukge buna sebep buladı it ve akışlık. Çünkü bana ko'p guvoh bo'lamiz, palonchini iti palonchini tishlab olibdi, palonchiga tashlanibdi yoki palonchini hayvonni tishlabdi degan narsalarni juda ham ko'p eshitamiz. Itni so'lagi harom hisoblanadi. Hattoki muborak hadislarda it so'lagini 7 marta yuvishlik bilan, bittasini qum bilan yuvishlik bilangina toza bo'lishligi bayon qilingan. Mana itlar kechalari odamlarni uylarida daydi. Ularni masalan yopib qo'ygan idishlarni surib, aytaman misol uchun og'zini tekizib qo'yishligi mumkin. Mana faqirlar diyalab qo'yishligi mumkin. Mana shunga o'xshagan ishlar bilib-bilmasdan sodir bo'ladi. Buni orqasidan qancha kasalliklar paydo bo'lib qolishi mumkin. Eng kami o'sha uni bilmagan odamlar bo'lsa gunohkor bo'lmaydi, lekin yeb turgan taomimizni harom va shubhalik bo'lishiga bu narsa olib kelib qolishi mumkin. İtni boqishlikka ruxsat berilgan joyi bu faqat ovchi itlar, mana ovga, itlar ularga ta'lim beriladi, o'rgatiladi, o'sha ovni g'ajimasdan egasiga ovchiga olib kelib beradi. Ana uni bismillah, Allohu akbar deb qo'yib yuboriladi. Ana o'sha g'ajimasdan, tishlamasdan, yemasdan olib kelib berib, 3 marta bu ish takror bo'lsa, demak bu o'rgangan deb hisoblanadi. Ana shu bilan uni ilm olganligini barakotidan uni so'lagini halol deb e'tibor qilinadi ovchi itlarniki. Yana bundan tashqari mana cho'llarda, dashtlarda ekinlarni ba'zi bir yovvoyi hayvonlar, misol yo bo'lsa boshqa bir hali qo'y mollarmi, o'sha baqir yurgan vaqtda shunga ziyon yetib qolishligi, payhon qilishligi nimasi bo'lgan vaqtida ana qo'riqchi itlarni ana o'sha itlarga ruxsat berilgan. Bundan boshqa holatlarda mana tinchlik, xotirjamlik vaqtlarida it boqishdan o'zimizni saqlashimiz kerak, ehtiyotimiz bo'lishimiz kerak. Endi mana bugungi kunda odamlar ishsiz qiynalib turganligini e'tibor qilmana davlatimiz kimgadir mana tovuqlar beryapti, kimgadir mana qo'y mollar berilyapti, sigirlar. Mana shunday shariat halol qo'ygan narsalarni boqishlik bilan, parvarishlik bilan shug'ullanishimiz kerak. Muborak hadislarda payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam it va surat bor joyga farishta kirmaydi deb aytdilar. Bunga Jabroil alayhissalom payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamni o'sha xona hujrayi saodatni eshigidan kirmay turgan vaqtlarida payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam davomida Jabroil esa nimaga kirmay turibsiz deganlarda bilmaysizmi, it bor va surat bor joyga men kirmayman deb aytdilar. Ana o'sha o'tirgan nimalarni so'rlarning tagida bitta itni bolasi turganligini mana bayon qilingan kitoblarimizda. Shuning uchun bu narsadan farishta kirmaydigan bo'lsa, demak uyda barakat bo'lmaydi. Bitta yuqorida aytganimizdek, bitta savob kamayib turar ekan. Shuning uchun bunaqa bugungi kunda mana it urushtiruvchilar, mana bu xorozlarni qiynab xoroz urushtiruvchilar, mana shunga o'xshagan behuda ishlar bilan shug'ullanayotganlarni mana guvohi bo'lib turib, xabarlari kelib turibdi. Bundan juda ham ehtiyot bo'lib, hushyor bo'lishimiz kerak. Bu nafaqat inson bir-biriga zulm qilishidan, balki hayvonlarga ham zulm qilishidan qaytarilganmiz. Alloh taolo xudo halol qilib qo'ygan hayvonlarni boqishlik, xudo halol qilib qo'ygan taomlar bilan taomlanishlikda Alloh nasib etsin, bunaqa uyimizdan farishtani kechishiga sabab bo'ladigan, savobimizni kamaytiradigan, bekardan bekar zaruratsiz bo'lgan holatlarda bunaqa itlarni boqishlikdan o'zimizni ehtiyot qilaylik.